Assalomu alaykum, Umid Rashidov YouTube kanali kuzatuvchilari, qadrli do'stlar hamda Surxon Abzor kanali kuzatuvchilari. Do'stlar, bugun biz Sanjarbek do'stimiz bilan birgalikda sizlarga noodatiy bitta video qilishga qaror qildik va bizdan juda ko'plab insonlar so'rashadi. Surxondaryoga mehmon bo'lib keladigan boshqa viloyatdan, Vodiylik, Toshkentdan va boshqa viloyatlardan har doim mana shu Surxondaryoni ko'rishga, bayramlarga, tadbirlarga, mehmonlarga keladigan do'stlarimiz uchun shinam mehmonxonani bugun sizlarga qisqacha obzor qilib Sanjarbek bilan birgalikda ko'rsatamiz. Narxlari cho'ntak bo'l, sharoitlari ular bemalol kelib, mana shu mehmonxonada bir kecha, ikki kecha xohlagan ishingiz bitgunicha mana shu yerda dam olib, ishingizni qazib, yana o'z manzilingizga qaytishingiz mumkin. Mehmonxonamizni manzilini aytib o'tadigan bo'lsak, Termiz shahri 5-mikrorayon Mo'ljal doktor A klinikasining yonida joylashgan. Qo'shimcha ma'lumotlar uchun esa pastda telefon raqamlari qoldirdik. Albatta murojaat qilsangiz, Umid Rashidov hamda Surxon Abzor kanali obunasiman. Internetdan ko'rdim, men mana shu mehmonxonada bugun tinamoqchiman yoki mana shu yerda mijozingiz bo'lmoqchiman desangiz, chegirmalar bo'ladi. Chegirma berish. Albatta chegirmalar bo'ladi. Endi Sanjar, hozir birgalikda mehmonxonamiz sharoitlari bilan tanishtiramiz o'quvchilarimizga. Agar ma'qul kelsa, bemalol kelib mana shu yerdan dam olishlaringiz va foydalanishlaringiz mumkin bo'ladi. Mehmonxonamiz ko'rayotgan bo'lsangiz, juda chiroyli, shinam mehmonxona. Har bir xonamiz konditsioner, ya'niki sovutish, isitish tizimlariga bog'langan. Hozir hammasi sharoitlari zo'r, eng so'nggi jihozlari bilan jihozlangan. Xo'p, endi hali men ichkariga hozir birgalikda kiramiz, Sanjar bilan sharoitlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Qani ketdik. Xo'sh, do'stlar, hozir sizlarga ichkaridagi sharoitlarni tanishtiramiz. Albatta, bu sharoitlar sizga ma'qul kelishi kerak, chunki juda shinam, qulay mehmonxona. Xo'sh, aziz do'stlar, kirganingizda katta zal, buyoqda o'tirish uchun, dam olish uchun joylar bor va mana bu tomonimizda esa ovqatlanish joylari bor ekan. Bu yerda bemalol o'tirib, oilaviy yoki alohida o'tirib choylarni ichib, zavtrak qilasiz, ujin, obedlar qilganingizdan keyin bu tomonga esa xonalarga chiqsangiz bo'ladi. Do'stlar, shu borada bir narsani eslatib o'tib ketaman. Mehmonxonamizda mehmon kutish xonalari общий 45 ta, 25 tasi hozir ish faoliyatida, yana 20 tasi esa hozir yana tayyorlanyapti. Sababi sezonga tayyorlanyapti. Chunki isitish, sovutish tizimlari dedik. Hozirda mana shu 25 ta xonamizda hammasida sovutish tizimlari bor, bemalol qiynalmaysiz kechayu kunduz. Xo'sh, do'stlar, endi sizlarga xonalarni qisqacha obzorini ko'rsatib o'tib ketaman. Bu yerda aytganimizdek, bir kishilik, ikki kishilik va oilaviy kelib ham dam olishingiz mumkin. Hozirlarga Wi-Fi o'rnatilgan. Wi-Fi tizimlari bor, bemalol internet bilan agar ishlasangiz qiynalmaysiz. Xullas, bu yerda kirib kelishimizda mana ko'rishingiz mumkin, bemalol yosh kelin kuyovlar uchun ham mana shunday joylarimiz bor. Televizor, stol, sovutish tizimlari va qishda kelsangiz isitish tizimlari. Bundan tashqari har bir xonalarni ichida dush, hojatxona hammasi bor. Adelni shkaflar bemalol ko'rishingiz mumkin mana. Mana xonalarimiz yangi plastinalar, platensalar, xullas mana shu zamonaviy talablarga qanday mos keladigan sharoitlar bo'lsa, iloji boricha hammasi qilingan. Mana shu tomonlarga e'tibor berasizlar. Narxlari esa eng qiziq narxi deysiz, narxlari kelishadigan holatda. Video boshida aytib o'tib ketdik, Sanjar. Surxon Abzor hamda Umid Rashidov kanal tomonidan keldik desangiz yoki ko'rdik deb telefon qilsangiz, olisdan turib ham chegirmalar bo'ladi. Chegirma bo'ladi, olisdan turib ham joy zayn qilishingiz mumkin bo'ladi. Shunday. Mana shu tomonga e'tibor berasiz. Endi qo'shimcha xonalarni ham sizlarga ko'rsatamiz. Stop. Xo'sh, do'stlar, endi do'stlaringiz bilan agar kelsangiz, biron vodiydan, asosan bizni kanal kuzatuvchilari vodiydan juda ko'p mehmon kelishadi savdo ishlari bilan va bularga nima kerak? Xuddi mana shuni shinam yotadigan qulay narxdagi mehmonxonalar kerak bo'ladi. Endi do'stlaringiz bilan agar kelsangiz, Sanjar hozir yo'qda 2 kishilik xona bor ekan deyapti. Hozir ko'rsatamiz. 2 kishilik xonalar. Xo'p, bu xonamiz ham mana bemalol kelib do'stlaringiz bilan dam olsangiz bo'lar ekan. Albatta, mana shinam yotoqxona,
sotish tizimi aytganimizdek Surxondaryoning issig'ida bemalol qiynalmaysiz. Shunday, shunday. Hojatxonalar, dushlar bulardan alohida. Har bir xona hozir bizga aytishlar bo'yicha standartni. Agarda 4 kishi, 5 kishi, 6 kishi kelsangiz ham kattaroq zallar bor, joylar qilib berishadi. Bemalol agar bir joyda dam olaman desangiz. Shunday do'stlar bor. Bir joyda yotib turamiz deydi. O'sha sharoitlarni qilib beramiz. 2 kishilik, 3 kishilik, 4 kishilik bitta xonada yotmoqchimiz. Ha, o'shani aytaman. Tayyorlab, narxlarni kelishtirib, arzonroq qo'yamiz. Albatta, ko'p bo'lgandan keyin optim joydan sikitga bo'ladi. Ha, bizlarga ko'p mana yaqinda ham kelib ketishdi. Kursdoshlar 57-yil bobolarimiz, otalar kelib, 15 kishi kelib, dam olib aylanib, biz o'zimiz maxsus mashinalarimiz ham bor. Avtobus qo'yilgan. Avtobus Isuzu. Yana yengil mashinalar ham bor. Spark mashinalar bor. Shahar ichida aylantirish uchun. Shahar ichida xohlagan joylarga olib borib o'qiladi. Uni xizmat alohida bo'ladi. Lekin masalan, mashina qidirib, taksi qidirib, ovora bo'lib ko'chada yurishmaydi. Shu yerda o'zidan olib ketiladi. Qayerga ziyoratgohlarga, dam olishlarga, masalan, bormoqchi, ovqatlanishga bormoqchi bo'lsa, yana o'zimiz olib borib, yana o'sha yerda mana shu yerga olib kelib qo'yamiz. Yana plus tomonlari zavtrigimiz bor. Xo'p. Zavtrigi misol to'lanadigan summaga qarab bo'ladi. Agar yo'q, kimdan xohlaydi, men yo'q. Ertalab ovqatlanmaydimi, choy ichmayman desa, o'sha zavtrig pulini olib qolinadi. Qaytarib, ya'ni o'sha mijozning, ya'ni o'sha kelayotgan mehmonlarimizni o'ziga qaytarib beradi. Albatta. Faqat yotadigan xonasi uchun to'lov qiladi. Yana bitta narsa, o'zimiz ovqat pishiradigan oshpazlarimiz ham bor. Ko'chalarda o'zimizni maxsus nima deydi? Oshxonalar. Zakaz qiladigan joylarimiz bor. Bizlarga misol kimdir, men abedda soat 12 da yoki 1 da ovqatlanmoqchiman. Qanaqa ovqat? Masalan, men shu ovqatni yemoqchiman deb bizga zakaz tayyorlab qo'yadi. Masalan, ertalab yo'q 2 soat oldin biz u yerdan zakaz qildirib, olib keltirib, mana yerga tayyorlab qo'yamiz. Xohlasa xonasiga olib chiqib beramiz. Xohlasa pastda o'zi ovqatlanadigan joylarimiz bor. Ikki tepada xudo xohlasa yozga yaqin restoranimiz tayyor bo'ladi. Mansab qismida? Ha, tepada shu xalqimiz tilida nima cherdak deydi. Cherdak. O'sha tepada tomni ustida bo'ladi. Ochiq havoda. Ochiq ayvon. Ikkinchi etaj, ya'ni u uchinchi etajda restoran. Xullas do'stlar, agar kanalda mehmon bo'lsangiz, albatta obuna tugmasini bosib qo'yib, bittadan laykni bosib qo'yasizlar o'zingizda. Mana shu xalqimiz ko'rishi uchun va boshqa insonlarga yetib borish uchun obuna qo'ysangiz, xuddi mana shu yerda qilinayotgan yangiliklarni va yangi videolarni birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Imkoniyatga ega bo'lasiz. Shunday. Endi hozir sizlarga yana qo'shimcha qilib vaqtingizni olib yotmaymiz. Xullas sizlarga yetkazmoqchi bo'lganim shulardan iborat. Biz Sanjar bilan birgalikda bu videoni tayyorladik. Ma'qul kelgan bo'lsa, albatta mana shu xizmatlardan foydalanishingiz mumkin. Kanallarda har xil sohadagi videolar chiqarib boramiz. Kimgadir mehmonxona, kimgadir chorvachilik, kimgadir qurilish. Har kim o'ziga kerak narsani oladi. Bu videolarda qachonlarda sizga foydasi tegib qolishi mumkin, nomerlarni saqlab qo'ying. Manzilimizni yana bir marta eslataman. Surxondaryo viloyati, 5-chi mikrorayon, Mo'ljal doktor A klinikasining yonida. Qo'shimcha ma'lumot uchun raqamlar qoldirilgan. Sog' bo'lasizlar. Sanjarbek, qoldirilgan telefon raqamlariga telefon qilib bog'lanaverasizlar. Mana shu mehmonxonada mehmon bo'laman deganlar, e'tiborlaringiz uchun rahmat. Yana yangidan yangi videolarni bizni kanallarimizda kuzatib boringlar. Sog' bo'lasizlar. Rahmat hammaga.